Hududlarning bugungi kundagi ahvoli qanday? Odamlarni nimalar tashvishga solmoqda? Turli darajadagi rahbarlar qay darajada xalqqa yaqin va ularning orzu niyatlari bilan yashamoqda? Mahallalarda oilalarning tinchligi va farovonligini yuksaltirishda, yoshlarni ish bilan ta'minlashda, to'planib qolgan muammo va masalalarni hal etishda amalga tatbiq etilayotgan tizim qanchalik samara beryapti? Samarqand viloyati bu borada o'rnak bo'la oladimi? Prezident mamlakatimiz hududlarga tashrif buyurar ekan, dastlab ana shu savollarga javob olishni ustuvor deb biladi. Hududlarning salohiyati, iqtisodiy, ijtimoiy, demografik sharoitlarni hisobga olgan holda loyihalar ishlab chiqish va o'sish nuqtalarini aniqlash bo'yicha vazifalarni belgilab beradi. E'tiborli tomoni Buyuk Ipak yo'lining durdonasi bo'lmuş Samarqand oxirgi yillarda rivojlanishning ana shunday muhim tamoyillarini o'zida aks ettira oldi. Prezidentning bu kabi ishchi safarlari esa ushbu jarayonlarni tezlashtirishga xizmat qiladi. Demak, 2023-yilning 24-avgustida Prezident Shavkat Mirziyoyev yana Samarqand viloyatida. Prezidentimiz har safar hududlarda obod bo'layotgan muqaddas qadamjorlarga tashrif chog'ida moziyning ne-ne qatlariga daxldor simolarini yodga oladi. Ularning ma'naviy qarashlari, ma'rifiy intilishlarini bugungi kun nuqtai nazardan tahlil qiladi. Bu safar ham davlat rahbari Samarqandda bo'lib ulug' munaqqid olim, hadis ilmining sultoni deya dunyoda hurmat qozongan Imom Buxoriy majmuasini ziyorat qildi. İnnellezina amanu ve amilus salihati kanat lahum cennatun firdevsin uzuna khalidina fiha la yabğuna anha himala. Ya Rabbi, ne olmadı kadar yurtunuz tinci, vatanınız bana şimdi abad bulup ulaşın, gözü görmekçi bulup. Ve sallallahu ta'ala lehu al-fadhi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi. Xalqimizni bilan tinchlikda, osoyishtalikda katta-katta niyatlarimiz amalga oshirib, yoshlarimizni tarbiyasiga ko'proq e'tibor berib, Imom Buxoriy bobomizga qilayotgan hamma xayrli ishlarimizni Xudo taolaning o'zi uch qudrat madad beradi. Bobomizni yo'li, bobomizni bilimi, ilmini albatta yoshlarimizga, xalqimizga tashviqot qilib, eng katta masala shu faqat va faqat bu sohada ham ta'lim, bilim bobomizga munosib bo'lishimizni tashviqot qilsak, men o'ylayman, xalqimizning manfaatini ko'zlab, xalqimizning tinchligini ko'zlab amalga oshirgan ishlarimiz hammasi o'zini ijobiy natijasini beradi. Shundan yurtimiz tinch bo'lib, yurtimizga ko'z tegmasin. Majmuani qurish ishlari atrofdagi keng maydonni qamrab olgan. Prezidentimiz bu yerdagi masjid va majmua har taraflama andoza bo'lishi lozimligiga alohida to'xtaldi. Masjid mihrobi, ayvonlari, ustunlari, rangi va dizayni barchasida avvalo ma'rifat, ma'naviyat ufurib turishi muhimligini qayd etdi. Bu yer katta ilmiy dargoh, uni obod qilish ham qarz ham farz. Bu yerda buyuk olimning ilmiy ma'rifiy jihatdan viqori sezilib turishi lozim dedi prezident. Bu yerda birgina masjid bino bo'lmayapti. Bu yerda juda katta bir majmua, ya'ni Imom Buxoriy hazratlarini qoldirgan merosini xalqimizga yetkazadigan bir ilmiy, ma'naviy bir markaz bo'lyapti desek mubolag'a bo'lmaydi. Muhtaram prezidentimizni maqsadlari, orzulari shuki, Imom Buxoriyni ziyoratiga kelgan odamlar nafaqatgina ziyorat qilib ketsin, balki bu yerdan u zot qoldirgan merosdan bahramand bo'lib ketsin. Imom Buxoriyni mana shu qoldirgan meroslari, ya'ni payg'ambarimiz alayhisalomni saralab bergan hadislarini o'rganar ekan, yurtiga muhabbat, ota-onasiga sadoqat, ko'pchilikka manfaat yetkazish, bitta so'z bilan aytsak, jaholatga qarshi ma'rifat mana shu joydan olinadi. Shuning uchun bugun yana muhtaram prezidentimiz kelib alohida bir e'tibor qaratdilarki, buni faqatgina binoda o'ziga emas, balki eng muhimi bu yerdagi ma'naviyatga, bu yerdagi ma'rifatga, bu yerdagi ilmga, Imom Buxoriy bobomiz qoldirgan meros bizga omonat. Prezidentimiz shunday deyaptilarki, kelajak avlod, ayniqsa mana shu yurt, Imom Buxoriyning yurtida mana shunday faxrlanib turgan yurtdan yurtiga qarshi chiqadigan, vataniga xiyonat qiladigan, jaholat botqog'iga botadigan avlod chiqish kerak emas. Bu Imom Buxoriyga nisbatan ham, ajdodlarimizga nisbatan ham behurmatlik bo'ladi. Bugungi bu yerda qurilayotgan majmua ayni mana shu maqsadda qurilyapti.
Ma'naviyat, ma'rifat, ilmu urfon, din u diyonat. Ushbu tushunchalar mazkur muqaddas qadamjo qurilishining har bir jihatda o'z ifodasini topgan desak, ayni haqiqat bo'ladi. Demak, har biri 75 metrdan iborat bo'lgan 4 ta minora, 14 ta gumbaz va bir vaqtning o'zida 25 mingdan ortiq ziyoratchini sig'dira oladigan mazkur muqaddas qadamjoning barpo etilishida nafaqat mahalliy usta me'morlar, balki dunyoning nufuzli arxitektorlari bilan hamkorlik qilinyapti. Yuqoridan qaraganda masjid, minoralar noyob me'moriy uslub bilan uyg'unlashgan Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi va unga yondosh hududdagi hadis ilmi maktabi. Bularning barchasi yaxlit me'moriy ansambl. Loyihaga ko'ra Imom Buxoriy majmuasida katta masjid, 4 ta simmetrik minora, baland ayvonlar, yo'ldan kirib kelishda xiyobon bo'ladi. Ko'p sonli ziyoratchilarga zamonaviy qulayliklar yaratish uchun mehmonxona va avtoturargohlar, avtobekat, supermarket, bozorcha barpo etiladi. Bunda qulay servis xizmatlarini o'z ichiga olgan milliylik va zamonaviylik uyg'unlashadi. Majmuaning mahobati, salobatini bu yerga kelgan har bir inson qalban his qilib, undan ilohiy kuch olish kerakligi ta'kidlandi muloqotda. Zero tarix sahifalariga daxldor bunday bunyodkorlik ishlari asrlar osha avlodlarga ma'naviyat, ma'rifat ulashsin. Kumushkent mahallasining oltin damlari bugungi kunlar mahalla ahliga yorqin yangilanishlarni taqdim etyapti. Moddiy farovonlikdan tortib ma'naviy butunlikkacha va ichki kerak bunday rangli manzaralar o'z-o'zidan paydo bo'layotgani, xususan biz turgan 32-chi umumta'lim maktabi ham 2023 yilda 7,5 milliard so'm mablag' evaziga kapital ta'mirlanib, yangi o'quv yilida 700 nafar o'quvchilarni o'z bag'riga olmoqda. Najot ta'limda, najot tarbiyada, najot bilimda millatni ro'shnolikka olib chiqadigan yagona najot ta'limda ekanini bot-bot uqtirayotgan yurt rahbari bejiz 2023 yilga insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb nom bermagandi. Qadimiy yangi o'quv yili boshlanadi. Demakki, yangi O'zbekiston uchun eng katta investitsiya ta'limni, pedagoglarni qo'llab-quvvatlash jarayonlar prezident e'tiborida. Davlat rahbari tashrifining navbatdagi manzili Oqdaryo tumanidagi 33-chi umumta'lim maktabi Ma'rifat maskani bo'ldi. 32-chi umumta'lim maktabining bino va inshootlari ta'mirlangunga qadar qanday edi? Bugun to'g'risini aytsam, maktabimni ko'rib ko'zimdan yosh chiqib ketdi. Faxrlandim. Bu maktabni tanimay qolganim ham bu maktabni ko'rib qaysi ota-ona bugun tasannolar aytmaydi, bugun prezidentimizga rahmatlar aytmaydi. Bugun farzandlarimiz, nabiralarimiz kelib, bu yerda o'qish bilan birgalikda kasb hunar o'rganishyapti, til o'rganishyapti. Mana shu maktabda o'zida ham men o'rgandim. O'tgan yili 25% qamrov bo'lgan oliy ta'limga. Bugun 51% ga chiqibdi. Mana bir yilda ichida shunchalik o'zgarish. Bu o'zidan o'tgan sharoitlar. Bu o'qituvchilarimizga beriladigan imtiyozlar 7 yil oldin ham bu yerda hech kim unutgan yo'q. O'sha maktabda o'qiydigan o'quvchilar ham, o'qituvchilar ham hammasi paxta yig'im terimiga jalb qilinar edi. Mana bugun hamma o'zini ishini qilyapti. O'qituvchi o'qituvchilikni qilyapti, doktor doktorligini qilyapti. O'quvchi mazza qilib o'qiyapti. Faqatgina qunt bilan o'qisa bo'ldi. Bo'sh paytlarimda shu mol boqar edim. Oldinlari uyimda bunday ogradlarda ishlardik, tomorqalarimizda ishlardik. Shu restoranlarda ofitsiantlik qilardim. Men yoshligimdan qandolatchi kasbiga qiziqqanman va juda ham ko'p harakat qilganman, lekin bunday sharoitlar yo'q edi. Shu oldinlari vaqtlarim bekor ketardi, hozir esa unumli o'tyapti vaqtim. Hunar o'rganaman prezidentimizning bu tashabbuslari bilan men. Mana shu sartaroshlik kasbini o'rgandim. 6 oydan beri mutaxassislar bilan o'rganyapmiz. Pishiriqlar pishirishni, tortlar bezatishni, har xil shirinliklarni, boshqa pishiriqlarni ham hammasini shu yerda o'rganyapmiz. Hamma pechkalar, mikserlar, hamma narsa shu yerda bor. Avval faqat ingliz tilini bilardim. No frans tilini boshlaganimizdan keyin bunga qiziqib, bu haqda qo'shiqlar, she'rlar yodlab boshladi. Ikkinchi tili sifatida men fransuz tilini tanladim. Zamonaviy maktabda zamon nafasi ufurib turibdi. Tanishuvlar 25 ming kitoblari o'rin olgan kutubxonadan boshlandi. E'tiborli jihati maktab kutubxonasi mahalla aholisiga ham xizmat ko'rsatadi. Buning uchun sharoitlar yaratilgan. Muloqot asosi ta'lim sifatini oshirish, talab yuqori bo'lgan zamonaviy kasb-hunarlarga o'qitish masalasi va albatta kunning dolzarb mavzusi boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun yo'lga qo'yilgan yangi darsliklar ko'zdan kechirildi. Shuningdek, prezident e'tiboriga dunyoning ko'plab tillari
maktablarda foydalanılan virtual laboratoriya taqdimot qilindi. Ya'ni 7-11 sinf o'quvchilari endi elektron doskalarda o'zbek tilida foydalanishadi. Davlat rahbari bunday imkoniyatni barcha maktablar uchun yaratish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Yaratilgan sharoit sifat haqida gapirganda jarayonlar o'qitish metodologiyasi yanada ko'proq yangiliklarni kiritishni taqozo etmoqda. Davlat rahbari bu borada ixtisoslashgan maktablar tajribasini keng joriy qilishga e'tibor qaratdi. 2012-yildan beri o'quvchilarimizda fransuz tiliga ham, ingliz tiliga ham qiziqish katta. Ayniqsa gapirish orqali, muloqot orqali tez o'rganishyapti. A1 darajadagi kitoblarimiz, boshlang'ich kitoblarimiz bular. Qiziqishyapti. Yengil, oson o'rgatish metodikasi. Bularga qo'llanma bersa, ham o'zbek tilida, ham fransuz tilida, ham o'zbek tilida, ingliz tilida, nemis tilida shuni qilsa bo'ladi, imkoniyatimiz bor. Ma'lum praktikani berdi bo'lsa, maktabga biriktirib qo'ysak, uni qandaydir shu pastga tushaylik, mana mahallada pastga tushyapmiz. Oliygoh pastga tushsin, Samarqandda oliygohlari xalq ta'limi bilan muloqoti qanday? Chet tillar oliygohimiz Samarqand tajribasida mana shu biz eksperimentga o'tgan domlalarga metodologik yordam, ko'mak va bolalarimizga alifbosini o'rgatsin chet tillarini. Bilasizmi, vaqtlaring bir daqiqa ham bekor o'tmas kerak. Til bilgan yurt kezardi deydi, dunyo biladi deydi. Bekorlarda bo'lmiz, buni gapirmagan. Til bilgan odam baribir o'ziga qo'shimcha daromad topadi, qo'shimcha imkoniyat topadi. Til bilmagan bilan til bilganning o'rtasida farq juda katta. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Men Samara va Aziza. Ruxsat bersangiz, sizga Muhammad Yusufning she'rini fransuz tiliga qo'shib qilib aytib bersam. Ton osogne de comme je donne notre naissance ton automne tout a porté de notre enfance ne faisant même un peu de sombre et tissionno nous fêtons ce que bouillon à notre enfance ton osogne de comme je donne notre naissance ton automne tout a porté de notre enfance ne faisant même un peu de sombre tissionnons nos petits causes qui bouillonnent à notre enfance. Nous sommes pèlerins sur l'Ouzbékistan. Nous sommes fidèles à toi, l'Ouzbékistan. Nous sommes pèlerins sur l'Ouzbékistan. Nous sommes fidèles à toi, l'Ouzbékistan. Yana bir masala, maktablarda 64 xil hunarni o'rgatish. Davlatimiz rahbari bu talabni bejiz kun tartibiga qo'yayotgani yo'q. E'tibor bering, maktab bitiruvchilarining 50% mehnat bozoriga hech qanday kasbga ega bo'lmasdan kirib kelmoqda. Jumladan ushbu dargoh bitiruvchilari ham maktab hududidan chiqmagan holda nazariy bilimlarni mustahkamlash barobarida til o'rganib, 16 xil kasb hunar egallash orqali hayotga tayyor bo'lib borishadi. Muhimi kasbdagi tanlovlar samara berib, ishsizlik foizini kamaytirishga erishish mumkin. Umuman olganda dual ta'lim dunyoda bandlik darajasini ta'minlash degani. Davlat rahbari to'garaklarda kulolchilik sirlarini o'rganayotgan o'quvchilar ishlarini ko'zdan kechirdi. Qo'limizdan kelgan kasb hunarni, kulolchilik binosini hammasini o'rgatib bolalarga mana bu yanvar oyida o'zgina ustaxonamizga borib keldi. Hozir martdan beri mana kichkina har xil nimalardan boshlab o'yinchoqlar, milliy o'yinchoqlar, mana bunaqa ustachalar, mana bu ustachalar, tomlar chiqacha hammasini shu yerda o'rgatgan. Otingiz nima? Javohir. Javohir. Qancha bo'ldi o'rganganingiz? 6 oy bo'ldi, martdan beri o'rganib kelamiz. 6 oy bo'ldi. Qo'l kelyaptimi? Xudoga shukr, ular hammasi endi 1 yilga qolmasdan usta bo'lib chiqadi o'tirdi shu yerda. Sizga katta rahmat. Shu o'rta maktabga, eminna shu bolalarga shunaqa kasbni kirgizganingiz uchun juda rahmat sizga. Men juda xursandman. Bular 6 oydan keyin oylik topish kerak. Prezidentning 2023 yildan maktab ta'limini xalqaro ta'lim dasturlari asosida butunlay isloh qilishga e'tibor qaratgani ham bejiz emas va ular yaqin yillarda o'z mevasini beradi. Mana shundaylardan biri nufuzli oliygoh talabasiga aylangan bugun Oqdaryo tumanining faxri Shodiyorxon Abduvoitov. Nafaqat
Oqdaryo tumanini, balki butun O'zbekistonimizning yuzini yerga qaratmaslikka harakat qilamiz va ushbu yo'nalishda tinmasdan izlanishlar olib boryapmiz. Kerak bo'lsa ilmiy maqolalar chop qilyapmiz. Birinchi ilmiy maqola maktab vaqtimda chop qilingan. Birinchi islohot men hayotimda o'chmas iz qoldirgan islohot maktablarning 11-sinflik tizimiga qaytgani bo'ldi. Chunki kollejga yoki litseyda o'zingiz ko'rdingiz unchalik effekt bermadi. Bizlar 10-11-sinfda o'qidik va aynan shu sinfda respublika miqyosidagi, xalqaro miqyosidagi olimpiadalarga chiqishga imkoniyatlar yaratildi. Ingliz tiliga, IELTS'ga tayyorlanishga imkoniyatlar yaratildi. Aynan maktab darslari ham aynan ingliz tilini grammatikasidan ko'proq so'zlashishga, ko'proq muloqot qilishga asl maqsadiga yo'naltirildi. IELTS oldim. Singapur menejmentni rivojlantirish institutiga hech qanaqa imtihonlarsiz qabul qilindim. Bu albatta davlatimiz rahbarini olib borayotgan islohotlari, ta'lim bo'yicha tashabbuslarini mevasi deb bilaman. El-yurt jamg'armasi dunyoning eng yaxshi universitetlariga kirgan talabalarni yo'l haqqini, yotoqxonasi, hatto yib-ichish xarajatlarini qoplab beradi. Bu katta imkoniyat. Masalan, men Amerikaga borib ta'lim olib, o'sha Amerikani sharoitlarini ko'rib, uni O'zbekistonga olib kelishga harakat qilaman. Aynan bu imkoniyatlardan faqat o'zim foydalanib qolish uchun emas, balki o'sha tumanimiz yoshlarini hammasi foydalanish uchun Oqdaryo tumanida o'quv markazi ochganmiz. Shu yerning o'zida mamlakat yetakchisi mahalla nuroniylari bilan ham uchrashdi, ular bilan samimiy muloqot qildi va albatta qanday muammolari borligi, yechimini kutayotgan masalalar bilan qiziqdi. Faxriylarimiz ham mahalladagi bugungi o'zgarishlar, odamlarning yaxshi yashashga nisbatan ishtiyoqlari oshib borayotgani hamda yangilanishlar yuzasidan o'z fikr va takliflarini bildirishdi. Bu yil ham 10 mingdan ziyod maktablarimizda yangi o'quv yiliga tayyorgarlik va shu bilan birgalikda yangi tizim, ya'ni o'quvchilarimizni ikkita xorijiy til kasb yo'nalishi bo'yicha ham o'quvchilarimizni qiziqtirish borasida, ya'ni maktablar belgilab olingan. Va bu tizim qanchalik qamrovi kengaymoqda bu yil? 208 ta barcha tumanlarda, ya'ni lokomotiv sifatida, xususan Samarqandda ham Oqdaryo tumanida mana bugungi tashrif chog'idagi maktabimiz bu ikkita xorijiy til kasbga, ya'ni kasbga yo'naltirilgan maktab hisoblanadi. Ta'lim tizimida mana bu yil barcha boshlang'ich 1-4 sinf o'quvchilari uchun yangi darsliklar, bolalarga qiziqib shu yondashishlari uchun har bir o'sha masala savollarida ham qiziqarli mavzular, ularga kerakli bo'lgan o'sha o'qituvchi bilan birgalikda o'quvchilarni muloqotigacha, ya'ni integratsiya qilgan holda o'sha yangi xalqaro standartlar asosida yangi 1-4 sinf o'quv darsliklarimizni biz barcha respublika bo'ylab maktablarga bu yildan boshlab o'qitiladi, yetkazib berildi. Albatta, bu darsliklarning yana o'ziga xosligi, bu darsliklarda biz bolalarimizda kreativ fikrlash, ya'ni kommunikabillik borasida, shu bilan birgalikda, ya'ni loyihalarni o'quvchilarni qiziqish orqali o'zlarini fikrlarini to'liq tatbiq qila olishlari, ayta olishlari, bir so'z bilan aytganda bola to'liq o'z bilimini erkin fikrlay oladigan, o'z g'oyasini erkin fikrlay oladigan, ya'ni darsliklar desek ham adashmaymiz. Davlat rahbarining navbatdagi tashrif manzili Samarqand Davlat universiteti biokimyo institutining yangi kampusi. Yangi manzil, yangi maqsad va g'oyalar maskani. Ha, bugun bu oliygohdagi sharoit va imkoniyat bunga turtki beradi. Biologiya va kimyo fakultetlari negizida 1.56 gektar hududda tashkil etilgan yangi kampusning umumiy qiymati 57.6 milliard so'm. Oliy ta'limdagi islohot, unga universitetning byudjetdan tashqari mablag'lari yo'naltirildi. Natijada 7 ta yangi obyekt qurildi. 700 va 400 o'rinli 2 ta o'quv binosi, oranjereya issiqxona kompleksi, vivariy biologik ilmiy tadqiqotlar laboratoriya binosi, botanik tadqiqotlar va gerbariy ilmiy laboratoriya binosi hamda talabalar oshxonasi barpo etildi. Barchasi qiyosda tahlilda ko'rinadi. Davlatimiz rahbari mazkur yangi tadqiqotlar ilmiy laboratoriyalari, oranjereya hamda o'quv laboratoriyalari bilan tanishdi. Prezident shu yerda ilm ahli bilan muloqot qildi. Sizning ilmiy salohiyatingiz Samarqandda qishloq xo'jaligida bitta-bitta Samarqandda navi yo'q.
Nauga karşı bu yerde panitiyetini başlar. Ünlüde kança uğur gelir. Nama kandayı biz 30 yıl azotluyum 30 poiz verir. Kali, fosfor, ondaka odabriyanın bundan yerine vergenimiz yok. Yer cidden ben kambakallaşıp gelir. Şu üniversitede uktuşçusu, profesör sıfatta şunu etmek için ki, benim hayatım karıp 60 yıldan beri şu fakültüme bağlı. Ben bütün asana 2-3 yıldan beri takaslayım ben de. Karıp 50 yıl devamında üniversitede buranın da bunun kurulganını kurganım yok. Bana ahirge 2-3 yıl içinde bitti bana biyoloji fakültünün özde karıp 6-7 de bana göre korpusta kuruldu. Hayran kalama, ne için aldım bu megen şunayı buldu degen savalı tuğulgende bu prezidentimizde talimini nihayette çukur bilgeliklerini evazizde mana shu jarayon amalga oshdi. Xalqaro standartga javob beradigan laboratoriya Vivari qurildi. Bu Vivari shunaqa kin jihozlandiki, buranda yaqin atrofdagi mamlakatlarda bunday jihoz yo'q. Bit mana hayvonlarni boqib, shu yerda o'zidan tajriba o'tkazib, bir tomchi qondan 50 ta tahlil olishi mumkin. 50 qiziqlar. Bu buna tashlandiq bir yotgan xom g'ishtdan qilingan edi. To'g'risini aytganda buni qurishdan ham buzishi qimmatga tushdi. Germaniyada meni bir shogirdim bor. Domla deydi, Germaniyada bunaqa laboratoriya joylari yo'q deydi. A kim qildi? Qayerdan paydo bo'ldi bu? A qissa bo'lar ekanki, bulimiz hammasi mana shu muhtaram prezidentimizni ta'limga yana bir katta e'tibor berganligi, ta'limni boshqa turganligi. Prezident institut olimlarini chet elda malaka oshirishga yuborish, farmatsevtika va kimyo mahsulotlarini ishlab chiqish, g'o'za, uzumdonning yangi navlarini yaratish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Muloqot doimgidek samimiy, muhimi esa natijador. Bu gal ham shunday. Institut tadqiqotchilari va ilmiy izlanuvchilarining takliflari real loyihaga ko'chdi. Bu tashabbus esa katta boylik, odamlarning sog'lig'i bilan bog'liq, ya'ni onkologik kimyoterapiyada xavfli o'smalarga qarshi ta'sir etadigan yangi dori vositalari sintezida o'zbek brendini yaratish. Meni o'zim 9 yil davomida Xitoy Xalq Respublikasining turli xil ilmiy tekshirish institutlarida faoliyat olib borganman. 2021-yilga qadar ushbu yaratilgan imkoniyatlar, ilm-fanga bo'lgan islohotlar, umuman u yangi o'zgarishlarni ko'rib, o'sha Xitoy Xalq Respublikasida olib borgan ilmiy tadqiqotlarimizni o'zimizda institutda bajarish imkoniyati mavjud. Buni men qaytib kelganimdan keyin ushbu o'zimda bir yangi ilmiy g'oya, bir taklif paydo bo'ldi. Ushbu taklifimizni hurmatli prezidentimizga bugun gapirib berdim. Prezidentimiz qo'llab-quvvatlab ishonch bildirdilar. Takliflarga moliyalashtirish manbalarini belgilab berdilar. Ilmiy tadqiqot yo'nalishim onkologiya, ayniqsa kimyoterapiya sohasida preparat dori vositalarini sintez qilishga bag'ishlangan. Bu kabi ishlarni biz o'zimizda, ya'ni chet ellik olimlarni o'zimizda jalb qilgan holda, hozirda o'zida o'zim chet elda ishlagan Amerika Qo'shma Shtatlari, Yaponiya, Germaniya hamda Xitoy davlatlaridan yetuk professorlar bizlar bilan ishlab advisor sifatida ishlashga rozilik bildirishdi. Bu yo'nalishda ilmiy tadqiqotlar olib borsak, men ishonamanki, o'zimizni mahalliy yoshlar bilan birgalikda kelajakda O'zbekiston brendi, ya'ni onkologiya yo'nalishida dori vositalar sintez qilib sanoatga yetkazib berish degan va jahon farm bozoriga qadam va qadam bosib O'zbekiston brendi preparatini yaratish imkonini beradi. Bu yerda talabalar 8 ta ta'lim yo'nalishida tahsil oladi. 2025-yilgacha esa ilmiy salohiyat 100% ga yetkaziladi. Endi bunga imkon bor. Rag'bat ham, sharoit ham bor. Haqiqatda ham yangi vazifalar qo'yildi. Bu vazifalarning asosiy tatbiqiy yo'nalishda O'zbekiston iqtisodiyotiga ijobiy ta'sir bera oladigan ishlab chiqarish darajasigacha olib boradigan tadqiqotlar o'tkazish. Bugun imkoniyat bor. Biz turli aksionerlik jamiyatlari, ishlab chiqarish korxonalari, zavod fabrika darajasigacha, xorijga eksport bo'lishi mumkin bo'lgan mahsulotlar darajasigacha yuqori intellektual qiymatga ega bo'lgan mahsulotlar bera olamiz. Ushbu institutning tashkil etilishi biologiya va kimyo yo'nalishidagi fanlar integratsiyasini yangi bosqichga olib chiqadi. Ilgari O'zbekiston tarixida bunday bo'lmagan. Muhimi, ikki yo'nalish mutaxassislari bir manzilda izlanish olib boradi. Laboratoriyamizga asosan dunyodagi eng yetakchi kompaniyalar ishlab chiqarilgan jihozlar olib kelingan. 5-6 yil oldin bunday laboratoriyada orzu qilishni o'zi imkoni yo'q edi, lekin qimmatbaho narsani olishga aytish kerak, mablag' yo'q edi.
Bizda hozir davlat rahbari bilimga ayagan yo'q. Masalan, bitta asbob eng kamida 1 milliard so'm turadi. Ilmiy xodimlar uchun bu juda katta yengillik bo'ldi. Xohlagan paytda kelib, o'sha anadan amalga oshirish mumkin. Bundan tashqari, o'zimizning kadrlar o'sha jahonning rivojlangan davlatlariga borib, ular bilan birga ilmiy tadqiqot olib bormoqda. Chunki avval bu vaqtda orzu qilish mumkin emas. Masalan, dunyoning yetakchi davlat laboratoriyasiga borsak, juda farq sezilib qolardi. Chunki bizdagi asboblar ma'nan eskirgan edi. Hozir ular bilan bemalol qo'rqmasdan aytish mumkin. Bir xil, yana bir narsa aytish mumkin, avvallari masalan tadqiqotlarimizda natijalarini ko'proq o'zimizni jurnallarga chiqarsak, hozir Infofactor yuqori jurnallarga chiqarishga bizlar berolyapmiz. Chunki ular avvallari maqola jo'natsang to'raydi, qanaqa apparatda ishlagansan, mana eskirgan jihozda ishlagan bo'lsa, ular sizni qabul qilmaydi, kerak bo'lsa gaplashib o'tirmaydi. Hozirda ular bemalol ishonchli deb qabul qilib, bizni ishimizni o'sha dunyoga ko'rsata oladi. Ya'ni ilmni, o'zbek ilmini brendini o'sha chiqarishga bizga sharoit yaratildi. Har qanday kimyoviy reaksiyaning tezligi sharoitga, uning tezligiga ta'sir etuvchi faktorlarga bog'liq. Demak, bugun sharoit yaratildi. Barchasi muhayyo. Ilmiy izlanishlar ham tez fursatlarda o'zining ijobiy reaksiyasini ko'rsatadi. Samarqand xalqa yo'li bo'yidamiz, Samarqand tumani hududi. Bir muddat avval yo'lovchilar hamda haydovchilar bu yo'ldan o'tishar ekan, yo'l bo'yidagi qarovsiz, qishloq xo'jaligida samarasiz foydalanayotgan yerlar, unumsiz yerlarni ko'rishardi xolos. Endichi, bugun manzara mutlaqo boshqacha. Yangicha loyihalar, tashabbuslar natijasida aynan 37 gektarlik unumsiz, samarasiz yerlar aynan mana shunday yirik ishlab chiqarish obyektlari, servis xizmatlari ko'rsatish nuqtasiga aylandi. Salkam 10 ming aholi mana shu yerda band bo'lishi rejalashtirilgan. Davlat rahbarining navbatdagi manzili ana shu nuqta. Samarqand sanoati va iqtisodiyotini yanada rivojlantiruvchi 7 loyiha. Bu shunchaki ishlab chiqarish quvvatlari emas. Samarqandning eng olis tumani Nurobodidan Katta Qo'rg'onigacha umuman viloyat aholisining daromad manbayiga aylanuvchi manzillar. Davlat tomonidan berilgan imkoniyat, imtiyozlar, qulay investitsion muhit natijasi uzoq kuttirgan yo'q. Loyihalar qiymatining o'zi yo'q, ularning ko'lamini aks ettiradi. 2 trillion 79 milliard so'm, 504.2 milliard so'm xorijiy investitsiya. Mana shu ikki raqam tadbirkorlarning javobi. Eng asosiy mamlakat rahbarining doimiy e'tiborida bo'lgan masala aholi bandligi. Prezident tashrifi chog'ida ishlab chiqarishni mahalliylashtirish darajasini oshirish bilan birga aholining daromadlarini, turmush sharoitlarini yanada yaxshilash bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Prezident Shavkat Mirziyoyevga shu yerning o'zida hududdagi yirik loyihalar bilan birga uning atrofida barpo etiladigan 20 ta kichik korxonalar bo'yicha ham ma'lumot berildi. Davlatimiz rahbari mas'ullarga bu kabi yirik savdo va xizmat ko'rsatish majmualarini ko'paytirish, tumanni ishsizlikdan xoli hududga aylantirish bo'yicha qo'shimcha topshiriqlar berdi. Avvallari yarimiga suv kelsa, yarimiga qolar edi. Qoloq yerlar ko'p edi. Ancha tular bo'lmas edi. Mana shu holat bo'lar edi. Mana Xudoga ming qatr shukr, mana shu joylarga hozir obodonchilik bo'layotgani albatta bu yaxshilikka olib keladi. Biz ham xursand bo'ldikki, nima uchun deganda bizning mahallamizdan shu orqali demak obod bo'lyapti. Nima uchun obod bo'lyapti? Demak ko'chalar asfalt bo'lyapti. Mashinalarning qatnashi, bizning yo'limiz uzoqi yaqin bo'lishi bu demak bizga eng yaxshi kunlar bo'ldi. Demak, obod bo'lgan joyda demak albatta aytiladiki, Rahmon demak xursand bo'lar ekan. Albatta prezidentimizga rahmat aytamiz. Nima uchun deganda, albatta u kishining tashabbuslari bilan ana shuncha joy demak obod bo'lyapti. Biz xursandmiz. Nima uchun deganda, albatta bu obodonchilik insoniyatga demak yaxshi kunlarni olib keladi. Albatta mahalladan ham kelib bu yerga ishlayotganlar bor. Nima uchun deganda ular ham demak oilasini boqyapti. Endi 11 gektarda qat ko'targan avtomobillar ehtiyot qismlari bozori loyihasi haqida. Qiymati 500 milliard so'mga teng 3000 ta ish o'rni yaratilishi ko'zda tutilgan bu savdo majmuasi nafaqat ishbilarmonlar, balki hudud aholisi, haydovchilar uchun bayramga katta tuhfa bo'ladi. 751 ta savdo nuqtalari, kichik tadbirkorlar, avtomobillarga xizmat ko'rsatib, daromad topayotgan ishbilarmonlar uchun qulay platforma vazifasini o'taydi. Xo'sh, bu qanday bo'ladi? Samarqandda bundan oldin endi o'z bilganingizdek, bundan oldin bozorlarimiz bo'lgan. Ishlab chiqarishlarimiz ham bo'lgan. Hozirki mana bu ko'rganingiz Ko'ksaroy avtomol kompleksi biz bu birinchisi bo'lyapti. Kattaligi jihatidan ham, qulayligi jihatidan ham, avtoturargohlari jihatidan ham bu yerda faqatgina mijozlar o'ylanmagan, ham sotuvchilar, ham mijozlar o'ylangan. Har tomonlama qulaylik.
Mesela çünkü şunu misol kılıp aitkenimde, bana oldu tam onda kuruşuz mümkün, yoldan 70 metre içkarıya olingen, oldu ki 200 de geçen avtoturak yoku bor, oldudan 3 de kredigen işi gibi bor. Bunun yon tam onu da, 1 de kredigen işi gibi bor, 800 de geçen moşuna gidergen avtoturak yoku bor. Siz geldiniz, 1 de işikten kırmayısınız da, sizge ne mak gerek misol için? Bu yerde kartası turadı, karaysız, sizge kaysa avto ihtiyat kısmı gerek. Motor kadavoy gerek mi, balon gerek mi, elektroabrodun narsalar gerek mi? Şu yerden borup, şu eşikten kırasız, işiniz tez bitadı, yani vakti ziyem tecap olasız. Kompleksimiz joylaşuğu, Samarkan aylanma yolu da joylaşken, bu yerge kigen mücozlarımız şaharge kırıp oturmasından, tırbantlik yaratmasından, şu yerge hamma uzlarını yaşavucu tumanlardan, vloyatlardan kilip, şu yerde uzda haritlarını kılıp, şu yerden çıkıp geçseler buradı, bu şaharda içige juda katta tırbantlikte kıskartıladı. Savdo majmuasidan 500 metr narida yangi ariq mahallasi joylashgan. 6200dan ortiq aholi istiqomat qiladigan bu mahallaning ishsiz odamlari ham shu yerdan yumush topdi. Nafaqat mahalla balki tuman va qo'shni hududlardan ham minglab odamlar ish bilan band bo'lmoqda. Bu hali boshlanishi, chunki barcha obyektlar to'liq quvvatda ishlaganda bu yerda 10 mingga yaqin odamlar doimiy daromadga ega bo'ladi. Oldunları bana mesela bizlerin mahallemiz asosiy daromad manbaları çorbaçılık, dehkonçılık bile şugurlanırız. Bana o zaman 5-6 yıl içinde mahallemiz sanat zonası eğlendirsek bilirdi. 7'de mayda mayda parandışılık sekhleri uçurduken o zaman. Üçelerden bizlerin mahalle fukarları çıkıp işle yaptılar. Bana bu odayı yaratılıyorken macmuada hem asosan bizlerin fukarlarımız kelip işleydi. Bundan taşkari bana o zaman avtomobillerde ehtiyat kısım sotladırken macmua uçul yaptı. Bir yerden bizlerin mahallemiz fukarları kelip işlesedi. Macmua uçul işlem mahalle ahli kursan. Nafaqat Yangariq mahallesi. Bir yerde yakın bölgen Dostlik mahallesi, Şilkuduk mahallesi. Bana Bözü mahallelerdeki fukarlar hem kelip bana şehirde işlesedi. Yani bir de kolaylık tam onları bor ki. Kuzeyinleri bilen yapılaşkendik. Avtobüs taşkit kılınırdı. Öşek işçilerini avtobüsden ot gelip avtobüsden yani uyuları yetkizirken derecede bölendi. Şu bilen birge devletimiz rahbar işlep çıkarış kuvvetlerinin kuruluş cereyonları bilen tanıştı. Aynı payda Gazablok, Penaplast, Ohak ve Zişlegit işlep çıkarış korxonalarının kuruluş işleri olup borulmoqda. Ular şu yıl oxirida foydalanışga topşiriladi. Keyingi yillarda Ko'ksaroy avtomol, savdo va ko'ngilochar markazi, oynaga ishlov berish, plastik va alyumin romlar korxonasi qurib bitkazilishi rejalashtirilgan. Kelakelishda Samarqandda qiziq bir faktga duch keldim. Samarqandda har yili 50 ta yangi qulf do'koni ochilar ekan. Qulf nima uchun ishlatiladi? Eshiklar uchun albatta, eshikchi yangi bino inshootlar uchun. Buni nimani nazarda tutyapman? Aynan shu raqam orqali hududdagi har yilgi qurilishlar ko'lamiga ishora qildim. Sezdingiz? Qurilish bor joyda materiallarga ehtiyoj yuqori bo'ladi. Bu zarurat, bu talab. Navruz mahallasining xuddi shu joylarini mahalliy aholi juda yaxshi eslaydi. Mashinalar hali axlat to'kib tashlab ketasiz, qochib ketishadi-da. Qog'oz, latta deysizmi, hali yelimi deyishlar deysizmi, butun shu atrof shunaqa joy edi-da. Buni egasi yo'q edi. Uzoq emas, yaqin 4-5 yil oldin ham bu joylar qarovsiz chiqindilar manzili edi. Garchi Samarqand shahri tarkibida bo'lsa ham. Bugun esa yuqorida aytib o'tganimizdek, ehtiyoj vajidan bu joyda yirik quvvatga ega import o'rnini bosuvchi gigant eksportyor korxona barpo etildi. Shunday deganki, 110 million AQSh dollari miqdoridagi investitsiya hisobiga mingga yaqin ish o'rinlari yaratgan va yakunda 1.7 million tonna metal mahsulotlar ishlab chiqarish quvvatiga ega bo'lgan. Birgina bu emas, bilasizmi? Mana shu zavod bergan yana bir eng katta imkoniyat nima? Endi samarqandliklar hech qo'rqmasdan hududdagi o'zlari qurgan katta-katta inshootlarni bemalol o'zimizniki deb ayta oladigan bo'lishgani. Ha, birgina imkon va e'tibor kuchini ko'ryapsizmi? Bugun uni prezidentga taqdim etishyapti. 2017-yilda boshlanib, 3-chi bosqichining o'zida 65.7 million dollarlik eksportni amalga oshirgan loyiha sabab, endi mamlakatning ham metal mahsulotlarini qayta ishlovchi o'z brendi bor. Bu hudud uchun uzoq yillar chindan kutilgan loyiha edi. Mana shu metallurgiya sohasidagi nimalar bizga bozorga xaridorbop bo'ladigan bo'lsa, o'shani biz chiqaryapmiz. Korxonamizda birinchi 3 gektardan boshlaganmiz. Bu joylar oldin chiqindi zona bo'lgani uchun bu 5 oy davomida buni tozalab 5 gektardan boshlab, keyin mana prezidentimiz oxirgi yillarda tadbirkorlarga bergan imtiyozlarini unumli foydalanib, mana 5 yil gektardan mana 10 qildik, 15 gektar, hozir mana 44 gektarda 3 ta loyihamiz amalga oshirilgan. Bir paytlar bizning odamlarimiz chet ellarda ishlab kelardi.
biz o'sha kuni o'sha paytlar biz o'ylardik, nima uchun bizda qila olmaymiz bu narsani. Mana bo'lar ekan, shuncha ish o'rinlari mana ishlayaptilar. Men uchun bu yil to'plaganmiz. Metal profil va quvurlar hamda rux va polimer qoplamali tunika mahsulotlari ishlab chiqaruvchi korxona loyihaning birinchi bosqichi 4.9 million dollar bo'lib, bunda asosan o'ramali metaldan turli o'lchamdagi metal quvurlar va profillar ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgandi. Ayni paytda ushbu loyiha doirasida yiliga 80 ming tonna metal mahsulotlari ishlab chiqarilyapti. Keyingi bosqichlar ham mamlakatimiz sanoati uchun yangilik. Xususan ikkinchi bosqichda o'ramali metaldan turli qalinlikdagi rux va polimer qoplamali tunika mahsulotlarini ishlab chiqarish o'zlashtirildi. Ushbu loyihaning umumiy qiymati 56.3 million AQSh dollari bo'lib, 120 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Ayni paytda bu yerda yiliga 120 ming tonna shu turdagi mahsulot ishlab chiqarilib, ichki va tashqi bozorga yetkazib berilmoqda. Korxona rahbarining aytishicha, 3 bosqichda hozirga qadar 38 turdagi mahsulot ishlab chiqarishga erishildi. Tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash siyosati bizga ham dalda bo'lib turib, albatta mana shu kuchni o'zimizda to'plab turib, mana shu ishlarga qo'l urganmiz. Bu mahsulotlar oldin to'lig'icha O'zbekistonga import bo'lardi. Import Xitoy va Rossiya davlatlaridan import bo'lardi. Bugungi kunda mana shu importni to'lig'i joyi egallanib va bundan tashqari yana qo'shni davlatlarga eksport qilamiz. Shu tarzda Samarqandda ishlab chiqarilgan metal mahsulotlari birin-ketin dunyo yuzini ko'rdi. Uning talabgorlari qatorida Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi va Yevropa davlatlari Gruziya, Ozarbayjon bor. Eksport ko'rsatkichlari esa tobora yuqorilayapti. Masalan, 2022 yilda korxona tomonidan 65.7 million AQSh dollariga teng bo'lgan mahsulotlar eksport amalga oshirilgan bo'lsa, joriy yilning 6 oyida bu ko'rsatkich qariyb 34 million dollarga yetdi. Bu masalaning iqtisodiy tomoni bo'lsa, mana Qatorachiga qariyb 10 ta korxona ochildi. Bu 10 ta korxonada endi tasavvur qiling, 10 million ziyod odam ishlaydi. Birinchidan atrofdagi odamlarni uylariga qarasangiz, Sanojam Sarishdagi. Chunki namuna oladda bu, shu atrofni odamlar ishlaydi hammasi. Ikkinchi har bittasini o'zlarining ishchilariga yetishtiradigan bog' tashkil qildi. Bunday olganda bu faqatgina bir nimadir metal ishlab chiqarish uchun qilingani yo'q bu. Odamlarni band qilish, odamlarni urbanizatsiyani haligi shaharga moslashgan. Buni yotoqxonalarga ham kirib ko'rsangiz, Toshkentdagilardan kam emas, masalan-da yotoqxonalardan. Yer osti uylaridan bular qurganlardan bir-biriga o'tiladi. Bu narsalar hali ko'p shaharlarimizda yo'q, hatto rivojlangan davlatlarda ham yo'q. Bular mana shu yangicha ishlash degani. Bu narsa men o'ylaymanki, nafaqat viloyatni, respublikani iqtisodiy ahvoliga bir ijobiy ta'sir ko'rsatadi, balki odamlarning nuqtai nazarini o'zgartiradi. Davlat tadbirkoriga, tadbirkor esa davlatga ishonsa, muvaffaqiyatlar zanjiri bir-biriga ulanaveradi. Jamoa bugungi kunda yana bir loyiha ustida ishlayapti. Qiymati 196.3 million AQSh dollari bo'lgan ushbu yirik loyihaning ishga tushishi bilan metalni eritish imkoniyati yaratiladi. Ahamiyatli tomoni, 1000 nafar aholining doimiy bandligi ta'minlanadi. Po'lat eritish loyihasining ishga tushishi natijasida korxonada yiliga 800 ming tonna metal ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Prezident qurilish sanoatidagi barqarorlik uchun bunday tashabbuslar zarur ekanini ta'kidladi. Hurmatli prezidentimiz sharoit yaratib berdilar. Suv, svet, gaz, temir yo'lni erkin iqtisodiy zona hududiga prezidentimiz tashabbuslari bilan yetkizib kelib, uje podstansiyalar uje o'rnatilgandan keyin bizni avtomatikki bizni hamkorlarimizda, bizni hamkorlarimizda juda katta ishonch paydo bo'ldi. Ular o'zi qo'rqmasdan o'zi investitsiyani o'zi olib kirishni boshladi. Shunchalik agar bu davlat o'zini investorlarga, o'zini ishlab chiqarishga shunchalik hurmat bilan qaraydigan bo'lsa, ular ham ishonch bildirdi. Mana o'sha ishonchda asosida shuncha mana ko'rganlaringdek shuncha katta qurilishga erishdik. Umumiy ishlab chiqarish 4 ta bosqichdan iborat bo'lib, bu 4-chi bosqichida amalga oshirilayotgan ishlar bo'lyapti. Mana ko'rib turgan narsalaring bu quyish sexi bo'ladi. 1000 tagacha ish o'rni yaratiladi. Hozirda o'zi mana mutaxassislarimiz ishlayapti. Chet eldan kelgan mutaxassislar yollaganmiz. Kelajakda 2024 yilga bu yerda ishlab chiqarishni biz uje yo'lga qo'yamiz uje. Yo'lga qo'yganimizdan keyin bu yerda asosan metal parchalari GBJdan uje biz uje nima yasaymiz? Polifabrikat olib borilayotgan qurilish qismiga o'zimizning hisobimiz bo'yicha bu binolar bizga 100 yilgacha hali xizmat ko'rsatadi. Chunki bu yerda metallurgiya sohasida eng oxirgi texnologiyalar qo'yiladi. Ikkinchi yaxshi tomoni shu bo'ladiki, chiqarayotgan mahsulotimiz bizniki unumli bo'ladi. Sifati yaxshi bo'ladi. Uje xalqaro talablarga javob beradigan mahsulot bo'ladi. I asosiysi tabiatga ta'siri kamroq bo'ladi.
Şu yerda Samarqand viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish hamda yil yakuniga qadar amalga oshirilishi lozim bo'lgan asosiy vazifalar bo'yicha yig'ilish o'tkazildi. So'nggi yillarda viloyat izchil rivojlanmoqda, lekin bu barcha tumanlarda mutanosib emas. Albatta, Samarqandda o'zgarish bo'ldi desak, o'zgarish bo'ldi. Prezidentni bu qoniqtiradimi, yo'qmi degan savolga qoniqtirmaydi mana. Samarqandning odamlari yana bir marta aytdi, kutib o'tiribdi. Qachon kelar ekan bu islohot mani uyimga, mani xonadonimga? Joylardagi hokimlar shuncha imkoniyat bilan uyg'onsa, agar uyg'onmasa, ketishga majbur qilamiz. 150 ming ishsiz bor. 220 ming chetda yuribdi. Odamlarni daromadli qilsa bo'ladimi shuni? Kim qiladi? 16 ta hududni rahbarlari, 14 ta rayon, 2 ta shaharning rahbarlari qiladi. Shuning uchun sizlarga bog'liq. Sizlar gapirasizlar bugun. Ko'proq chekkada qanday daromad topishdan qat'i nazar ota-onasi, farzandlari, ayoli har kuni tashvishda ulardi. Ertalab turib Xudo taoladan ilohim tinch yursin, ilohim mana shu bir balo qazodan saqlasin deb Xudodan iltijo qiladi ular. Shuning uchun mani niyatim iloji boricha ularni ham tezroq qaytarib olib kelsak, sharoitini yaratib, ish joylarini tashkil qilib olib kelsak, men o'ylayman ular ham rozi bo'ladi, mani ham niyatlarim amalga oshadi. Hokim agar adolatli, fidoyi, vatanparvar o'zini komandasini ishlata olgan rayonda hech qanday masala yo'q. Hamma viloyat hokimini o'rinbosarlari ham rayonlarni bo'lib olib, 1126 ta mahallaga borib yotib olsa, o'shanda xalqni ishontirasizlaring, men sizlarga tayyorman 2024-yil ishlashga. Mahalla, tuman rahbarlarining dunyoqarashi o'zgarmas ekan. Ular jon kuydirmasa natija bo'lmaydi. Dunyodagi va hamkor davlatlardagi vaziyatning bizga bo'layotgan salbiy ta'sirini barchamiz ko'zimiz bilan ko'rib turibmiz. Mana shuni hech qachon unutmashimiz kerak. Bu tahlikali zamonda yashayapmiz. Endi har bir tuman hokimi imkoniyatlaridan to'g'ri foydalanish, odamlarni daromadli qilish, ishlab chiqarish va xizmatlarni ko'paytirish, investitsiya bilan o'zi ichiga kirib har kuni shug'ullansa bo'ladi, bo'lmasa ketadi. Bundan bag'i talab juda qattiq bo'ladi. Zamonda o'zi shuni bizga majbur qilyapti. Agar biz zamonga munosib bo'lib xalqimizni rozi qilamizsak, mana shunday yashasak, shunday ishlasak, odamlarimiz bizga juda katta ishonch berdi. Bu ishonch bilasizlarmi bizga qanday mas'uliyat yuklaydi? Tushungan odamga. O'tgan 7 oyda viloyatda 600 million dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya o'zlashtirilgan, lekin ularning 78% Samarqand shahri, Kattaqo'rg'on, Pastdarg'on va Samarqand tumanlari hissasiga to'g'ri kelgan. So'nggi 5 yilda elektr iste'moli 1,5 baravarga oshgan. Qishloq xo'jaligida hosildorlik, suvni tejash yetarli emas. Shu kabi tahlillardan kelib chiqib, davlatimiz rahbari investitsiya, sanoat, turizm sohalaridagi imkoniyatlarni ko'rsatib o'tdi. Mahallalarda tadbirkorlik va dehqonchilikni qo'llab-quvvatlash, uzum va da yetishtirishni ko'paytirish, serqatnov yo'llar bo'yida xizmat ko'rsatish sohasida aholini ishlab qilish zarurligi ta'kidlandi. Urgut erkin iqtisodiy zonasining 15 ta tumandagi hududi va viloyatdagi 106 ta sanoat zonasini infratuzilma bilan ta'minlash uchun shu yilning o'zida 170 milliard so'm ajratilgan, lekin ularda 620 gektar yer bo'sh turibdi. Mutasaddilarga infratuzilma muammosini hal etib, ushbu maydonlarga tadbirkorlarni jalb etish bo'yicha topshiriq berildi. Oqdaryo va Pastdarg'ondagi podstantsiyalarni yangilash, yil yakunigacha Kattaqo'rg'on tumani va Samarqand shahrida quvvati 250 megavatt bo'lgan ikkita quyosh elektr stansiyasini ishga tushirish vazifasi qo'yildi. Viloyatda turizm sohasida 20 mingta doimiy ish o'rni yaratish va eksportni 500 million dollarga yetkazish imkoniyati borligi qayd etildi. Buning uchun jozibador dasturlarni ko'paytirish, yo'llarni va jamoat transportini qulay qilish zarurligi ta'kidlandi. Turizm salohiyati yuqori 100 ta mahalla va qishloqda turizm ipotekasi dasturi asosida yangi sayohat manzillari ochish bo'yicha ko'rsatma berildi. Mana shu Samarqand yil yakunigacha mana shu o'zgarishlar bo'lib kelgusi yilga juda katta mukammal zamin yaratadigan oylar bo'ladi. Har hafta bitta viloyatni rayondagi ichidagi vaziyatni men o'zim qabul qilaman ma'lumot. Qanday og'ir bo'lmasin, zamon shuni talab qilyapti. Eng katta bugungi tashvishim, bugungi Samarqandga kelganim bu islohotlarni sifat nuqtai nazardan, muddat nuqtai nazardan ko'proq va odamlarga har bir mahallaga mahalla tizimi yetib borsa, kengashlar, deputatlar beparq bo'lmasdan ijro organi rahbarlaridan ko'proq so'rov, qattiqroq so'rov bo'lsa, men rozi bo'lardim joylardagi deputatlardan ham, joylardagi faollardan ham, joylardagi ayollar faollardan, nuroniy oqsoqollardan
davlat xalqni eshityapti degan ibora paydo bo'lgani bu haqiqatan mening eng katta talabim shu. Biz eshituvchi davlat bo'lishimiz kerak. Mahallaga shuncha tizim tushirganimiz bu bejiz emas, u balamparvoz gaplar emas. U oldin bitta mahalla raisini ham oyligi yo'q edi, imkoniyati ham yo'q edi, sharoiti ham yo'q edi, yo'q edi-ku. Mana bu ham bo'lsa o'sha sizlarni ham mana shu xalq qabulxonaga qachon masala kam keladi. Mahallani o'zida masala hal bo'lsa, o'shanda kam keladi. Hammalaringga kirib kelayotgan ulug' mana buyuk jonajon vatanimizni buyuk bayramlaridan biri mustaqillik bayrami bilan tabriklayman. Sizlarga sihat salomatlik tilayman. Eng katta tilagim oilaviy baxt tilayman. Bilasizlarmi, eng katta baxt tinchlikda, osoyishtalikda atrof nevaralar, farzandlar kamolini ko'rib, tashqarida tinchlikni, baxtini ko'rish bu eng katta baxt o'zi. Iloyim mana shu Samarqand ahliga bugun do'st ochib gapiradi deydi. Mani niyatim Samarqandliklarning marrasi. Albatta Samarqand joyida turib tursak bu noto'g'ri bo'ladi. Juda katta rivojlanishda, lekin bu kechagi marra ishbilarmonlik muhitini yaratishni samarqandliklar o'rgatsak, men o'ylayman, 1 yil, 2 yilda shuni inontirib, ishontirib, berga shu muhitni yaratib olsak, men o'ylayman, Samarqandning rivojlanishi mutlaqo boshqacha bo'ladi. Bitta narsa sizlardan sabr, toqat bilan mehnat, adolatli hakam mahalla bo'ladi. Agar mana shu tizimda 1-2 yil ishlasak Samarqandda, Samarqand mutlaqo o'zgaradi va Samarqandda yoshlari ham, xalqi ham davlatdan sizlardan rozi bo'ladi. Sog' bo'linglar. Shuning bilan davlatimiz rahbari Samarqand viloyatiga tashrifini yakunlab, Toshkentga qaytib keldi.